Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Alaqushchi Qalandarga bildirmay og'ir xo'rsinib qo'ydi. Qalandar topib kelgan xabar uni ham titratib yubordi. Ustod uni Ko'ksaroyga chaqirib, ko'nglidagi dardu alamlarini aytganidan beri Alaqushchi ustodining taqdiri og'ir bo'lishini, uning boshiga ko'p savdolar tushishini kutib yurar edi. Lekin bunchalik bo'lishini Ziji Ko'ragoniyni yaratgan allomalar sarvari o'z yurtidan, o'zi barpo etgan dargohdan badarg'a qilinib, go'yo yalangoyoq bir gadoday ona yurtidan quvilishini kutmagan edi. Shahriyori falak iqtidor hisoblanmish ustodning taqdiri bunchalik g'arib bo'lsa, boshqa ma'rifat ahlining taqdiri ne bo'ladi? Uning o'z taqdirichi. Alaqushchi yana o'sha eski sovuq tuyg'u yopirilib kelayotganini payqab qolib, o'zidan ijirg'anib ketdi. Mehribon ustod o'z boshida shuncha savdolar turib, uni Alaqushchini o'ylabdi. Qochsin, shahzoda odamlarning ko'ziga tushmasin debdi. Nechun bunday dedingiz ustod? Nahotki Alaqushchi g'animlar qo'liga tushishdan qo'rqib, sizni so'ng bor ko'rish, so'nggi vasiyatingizni eshitish baxtidan benasib bo'lsa. Yo'q, Alaqushchi unday nonko'r emas. Boshiga qilich kelsa ham sizning yaxshiligingizni esidan chiqarmas ustod. Ular bog' va ekinzorlardan o'tib, o'rilgan bug'doyzorlar, qir va adirlar osha kesh yo'liga chiqib olishdi. Lekin karvon yo'lidan yurmay, yana qir bag'irlab, o'rilgan bug'doyzorlarni oralab ketishdi. Zero, katta yo'lda goh keshga, goh keshdan Samarqandga qarab ot choptirib o'tayotgan suvorilar ko'rinib qolar. Shunday paytlarda Alaqushchi bilan Qalandar qirni panalab, katta yo'ldan uzoqlashib ketardilar. Mana, Dimish qishlog'i ham ortda qoldi. Ana, oftob ham g'arbga yonboshlab, havo soviy dedi. Qarshidagi tog'lardan salqin shabada esib, osmonni qora qo'ng'ir bulutlar qoplay boshladi. Ko'zlari alang-jalang bo'lib, yon-veriga qarab borayotgan Qalandar orqadagi Dimish bog'lari orasidan chiqqan 4 nafar suvorini ko'rib qoldi. Katta yo'lda otlarni sekin yildirib ketayotgan suvorilar ham negadir to'xtadilar. Sipohlar ustod, dedi Qalandar. Choping. U otining boshini pasqamga burdi, lekin katta yo'lga tikilib qolgan Alaqushchi joyidan jilmadi. 4 ta suvorining ikkovi yo'lda qolib, ikkovi ular tomon ot soldirib kelardi. Ustod, Alaqushchi shunday deb xitob qildi-da, otiga qamchi bosdi. Lekin surmarang sallasining pechini havoda hilparatib, unga tomon ot yildirib kelayotgan Mirzo Ulug'bek hazratlari to'xta degan ma'noda qo'lini silkitdi. Alaqushchi tizzadan keladigan shuvoqqa sakrab tushib, yetib kelgan ustodiga peshvoz chiqdi. Otining jilovidan olib, uzangisini ushladi. Mirzo Ulug'bekning minjalarida yosh tomchilari miltiradi. Mavlono Ali, o'g'lim, Haq taolaga shukrkim, seni ko'rdim. U lablari titrab, quchog'ini ochdi. Alaqushchi ham yuragi zirqirab, yuzini ustodning yuziga bosdi. Ko'ksaroydagi uchrashuvdan keyin o'tgan bir hafta ichida ustod o'zini juda oldirib qo'ygan, keng peshonasi, yuzi, lablarining chetidagi ajillari quyuqlashgan, lunjlari ichiga botib, qiyg'ir burni so'rrayib qolgan. Faqat ko'zlari teran, mung cho'kkan ko'zlarida ham qandaydir alamli dard, ham kishini o'ziga tortuvchi bir mehr bor edi. Alaqushchi uni doim shohona liboslarda ko'rib, o'rganib qolgani uchunmi, ustodning us boshi ham yupuniroq ko'rindi. Egnida qora jun chakmon, boshida surmarang oddiy salla, oyog'ida qora saxtiyon etik, ustod uzoq safarga otlangan kambag'al bir yo'lovchiga o'xshar edi. Ustod bilan shogird ko'rishib bo'lguncha, olisroqda imanib turgan Qalandar bilan Muhammad Israf ham yaqinroq kelib salom berishdi. Mirzo Ulug'bek ulardan xijolat chekkanday, sallasining uchi bilan ko'zlarini artib, ma'yus jilmaydi. Jilmayganda ko'zlarining tegrasidagi ajillari battar quyuqlashib, yuragidagi dard sulg'in yuziga yana qalqib chiqdi. Alaqushchi uning mahzun chehrasidan ko'zini olib qochar ekan, nima deyishini bilmay, savobi azim yumushni niyat qilibsiz ustod, dedi. Haq taolo niyatingizga yetkazgay.
Mirzo Ulug'bek ma'yus kulimsirab qo'ydi-da, alaqushchini qo'ltiqlab pasqamga boshladi. "Ne bo'ldi? Yumushni o'rinlatdingmi?" "O'rinlatdim, ustod. Eng nodir kitoblar, eng qimmatli qo'lyozmalarni tanlab bir joyga yashirdim. Shunday joyga yashirdimki, bu johil ulamolar ming yil axtarib topolmaydir." "Qayga?" "Esingizda bormi, ustod? Bundan 15 yil muqaddam, yilqi yili kuzda Arxar oviga chiqib, tog'da selda qolgan edik." Mirzo Ulug'bekning peshonasidagi ajirlari tarqab, chehrasi yorishib ketdi. "Ajdarg'or," dedi u shivirlab. "Xotirangizga tasanno, ustod." "Borakallo, ala. Bu o'y qaydan keldi xayolinga?" "Bir tabarruk zot sabab bo'ldi, ustod. Xazinani ajdarg'orga ko'mganingni mendan boshqa kim biladir?" "Shogirdingiz Miramchalabiy. Endi bilsa, inim Qalandar biladir." "Mavlona Muhiddin ko'mak bermadimi?" "Yo'q." Alaqushchi chetga qarab sekin bosh chayqadi. U Mavlona Muhiddinning uyida bo'lgan suhbatni aytkisi keldi-yu, uni yomonlashga tili bormadi. U ham bir bandayi ojiz. Yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin, 20 yil bir madrasada tahsil ko'rishdi, mudarrislik qilishdi. Mirzo Ulug'bek "Hm" deb qo'ydi. U mo'ylovining uchini lablari bilan himarib, ko'zlarini yumib, bir lahza xayolga toldi. So'ng xushini yig'ib, "O'g'lim ala" dedi. "Ko'rib turibsen, faqir o'z ulusim, suyukli yurtim Movarounnahrdan badarg'a qilinib, musofirlikka mahkum etilmiş men. Va lekin Allohning hifzi himoyatiga ishonaman. Dilimda umidim so'ngani yo'q. Tirik bo'lsam, ona yurtimga, bu el, bu tuproqqa qaytarman." Mirzo Ulug'bek g'amandoq to'la ko'zlari bilan tevarak atrofiga, orqada qolgan dimishq bog'lariga, bulut bilan qoplangan olisdagi Urgut tog'lariga qaradi. Go'yo eng aziz jigarmatlari bilan vidolashayotganday uzoq tikilib turdi. "Yo'q, agarchi qaytmoq nasib etmasa, agarchi peshonamga to abad darbadarlik bitilgan bo'lsa, murodim Istanbul yo Qohira madrasalaridan birining tuprog'ini yalab o'tmoqdir. Qolgan 5 kunlik umrimni tahsil va tafakkurga baxsh etmoqdir. Nasib qilsa, boshlab qo'ygan risolalarimni yozib tamom qilarman." Mirzo Ulug'bekning chehrasidagi mahsullik tarqab, so'ning yuziga qizillik yugurdi. Ko'zlari ilhom bilan porlab ketdi. "Va lekin bu niyatimga yetib, osoyishta ishlamoq nasib qilsa, bu xazinadagi ko'p kitoblarga muhtoj bo'laman. Shunda o'zim kelmasam-da, tayinli odam topib yuboraman. Angladingmi, ali?" "Angladim, ustod. Lekin tilla..." "Tilladan so'zlama", dedi Mirzo Ulug'bek qovog'ini o'yib. "Sening boshing omon bo'lsa, shuning o'zi ulkan ganjdir, ali. U javohiratni senga inom etganman. Ishqilib ehtiyot bo'l. Alhol Samarqanddan ketib, bir joyga yashiranib turganing ma'quldir." Ali qushchi ohista bosh chayqadi. "Kamina rasadxonani, kutubxonani tashlab qayga ketaman, ustod? Ketganda qayga boraman? Umrim shu ilm dargohida, rasadxonada o'tdi. Siz ketganda unda loaqal men bo'lay. Maydonga tushgan alp manglayini qashimaydir. Boshga tushganini ko'raman, ustod." Mirzo Ulug'bekning ko'zlari yana jiqqa yoshga to'ldi. "Xudoga shukrlar bo'lg'aykim, oqibatli farzand ato qilmasa-da, senday o'g'il ato qildi. Iloyim boshing toshdan bo'lg'ay. Movarounnahr baxtiga, ilm ma'rifat va ahli irfon baxtiga umring boqiy bo'lgay, o'g'lim." Mirzo Ulug'bek ko'z yoshlarini artib quchog'ini ochdi. Ustod bilan shogird go'yo abadul abad didor ko'rishmasliklarini sezganday unsiz yig'lashib, uzoq vidolashishdi. Ala qushchilar bilan xayr ma'zur qilib, kesh yo'liga chiqib olgan Mirzo Ulug'bek go'yo hammomga tushgan odamday yengil tortdi. Nazarida go'yo ertalab olamni qoplagan qora bulut tarqab, borliq charaqlab ketgan edi. Ha, u o'z umrida qanchalar xatolar qilmasin, qancha yanglishmasin, ilm ma'rifat yo'lida 40 yil qilgan mehnati zoya ketmabdi. Ala qushchiday shogirdlari bor ekan, uning asarlari issiz yo'qolmaydi. Faqat ipakday mayin mezonlar suzib yurgan bu ma'sum dalalar, xazon to'shalgan yarim yalang'och bog'lar, shuvoq va yovshan bilan qoplangan bu qo'ng'ir qirlar, Harir tuman qo'ynidagi yuksak tog'lar, bulardan judo bo'lmoq, yo Rab, yana o'sha o'y, o'sha g'am anduh.
o'zing sabot ato qilgaysan, xalloqi olam. Uning xayolini ot tuyoqlarining dupuri bo'ldi. Orqadagi qirdan ikki suvori qo'l silkitishib quyunday uchib kelar, adir tepasida esa uchinchi otliq ko'rinar, u ham sipohmi, yo'qmi bilib bo'lmas edi. Mirza Ulug'bek nechundir yuragi uvishib, otining jilovini tortdi. Quyunday uchib kelgan suvorilar ko'pikka cho'milgan arg'umoqlarini arang to'xtatishdi. Bo'liq qorabayir mingan, ko'zlari qisiq, mo'g'ilbashara suvori kamoli ehtirom bilan qo'l qovushtirib salom berdi. Ikkinchi sipoh ham qo'llarini ko'ksiga qo'yib ta'zim qildi. A'lo hazratlari yaxshi niyatlariga yetib, hajlari qabul bo'lg'ay. Haq taolo umrlarini boqiy qilg'ay. Yasovulning ishshayib, uzun duo qilishlarida allaqanday sirli va sovuq bir narsa bor edi. Mirza Ulug'bek yuragidagi shubhani quvishga urinib, iljaygan bo'ldi. Duoyi jonlaring mustajob qabul, o'g'lonlar, xo'sh so'zlang. Yo duo qilmoq niyatida Samarqanddan ot choptirib keldinglarmi? Mo'g'ilbashara Yasovul yana tavozi bilan bosh egdi. Duo birla shahzodai juvonbaxtning sizday padari buzrukvoriga yo'llagan salomini keltirdim. Xo'sh, shahzodai juvonbaxtning tilagi shukim, sizday zoti oliy qiblagohini o'z nomiga yarashuq izzat ikrom ila kuzatmoqdir. Mirzo Ulug'bek Yasovulning qiyiq ko'zlariga tik boqdi. Shahzodai juvonbaxtga borib aytgaysen, Muhammad Tarag'ay taxtga o'ltirmoqqa emas, Makka-i Mukarramaga yo'l tutgandir. Bu yaxshi niyatni ko'ngliga jo qilib, hajga otlangan osiy bandaga shon-shavkat darkor ermasdir, o'g'lon. Barakalla sizga vali ne'mat, va lekin shahzodai juvonbaxt sizday zoti oliyning faqir bir gadoday Mavaraun-Nahr sarhadidan chiqib ketmog'ini taxt va saltanat shaniga noloyiq deb biladurlar. Ul sohibi toj sizga uch tuya oziq-ovqat va sarupolar inom etdilar kim, bu karvon subhidam yetib keladir. O'shal daqiqagacha mana shu qishloqqa. Yasovul qamchisi bilan chap tomondagi qir yon bag'riga joylashgan kichik bir qishloqni ko'rsatdi. Tunamog'ingizni lutfan iltimos etadurlar. Mirzo Ulug'bekning ko'zi yana orqadagi qirda ot o'ynatib turgan odamga tushdi. Nechundir u Amir Sulton jondorga o'xshab ketdi-yu, ko'ngliga yana qora shubha yopirilib keldi. Anov kim? Amir jondor emasmi? Amir jondor? Kuldi Mo'g'ilbashara suvori. Amir jondor ne qiladi katta yo'lda? Yasovul undan rozilik so'rab turmay, otining boshini qishloq tomonga burdi. Vo darig, boshimda tag'in ne savdolar bor? Shahzodaga ne kerak? Mavaraun-Nahrdan haydadi. Toju taxt, saltanat barini oldi. Alhol, o'z holimga qo'ysa bo'lmasmi? Mirzo Ulug'bek boshini ko'tarib, uzoq tog'larga qaradi. Qaradi-yu, xayoliga yana boyagi o'ylar keldi. Nechun bunchalar titraysen, ey Muhammad Tarag'ay? Bundan yomon ne bo'lur? Boshing keturmi? Ona yurting suyukli elingdan ayrilib, yot ellarda darbadar bo'lib o'lguncha, o'z tuprog'ingda o'lganing a'lo emasmi? Nechun qaltiraysan, Mirzo Ulug'bek? U odatdagiday o'zidan kinoya qilib kulgan bo'ldi. Lekin yuragiga quyilib kelayotgan allaqanday qora shubha go'yo osmonni qoplayotgan qora bulutday tobora quyuqlashib borardi. Faqat qishloqqa yaqinlashib, hovlilar ustida suzgan harir ko'kimtir tutunni ko'rganida, kechki podadan qaytgan sigirlarning bo'kirishi, bolalarning yig'isi, qo'ylarning marashi quloqiga kirganda, dimog'iga esa tandirdan uzilgan issiq non hidi gup etib urgandagina miyasini chulg'ab olgan qora xayollar sal tarqab, fikri ravshanlashganday bo'ldi. Ot choptirib, ilgarilab ketgan suvorilar ularni qishloq chekkasidagi hovli oldida kutib olib, ichkariga boshlashdi. Hovli ichki tashqi bo'lib, ichki hovlining to'rida oldi ayvon, past qamgina uy bor edi. Suvorilar xonadonni haydab chiqishganmi, boshqami, ish qilib hovli ham, uy ham bo'mbo'sh, hamma yoq suv quygandek jimjit edi. Suvorilar Mirzo Ulug'bek bilan xojaning yuklarini ichki hovliga olib kirib berdilar-da, otlarni yetaklab qayoqqadir chiqib ketdilar. Mirzo Ulug'bekning hamrohlari tashqi hovliga joylashgan
Ular inlariga kirib ketgan kalamushlarday jimib qolgan. U yerdan tiq etgan tovush eshitilmas edi. Bu jimlik va kimsasizlikda allaqanday mudhish bir narsa bor edi. Boya sal tarqagan qora shubha qayta yopirilib kelayotganini sezgan Mirzo Ulug'bek mayda-chuyda yumush bilan ovunishga tutindi. Xurjullarini qorong'i xonaga olib kirdi. Tokchadagi moychiroqni yoqdi. So'ng oppoq oltoy postanini yelkasiga tashlab hovliga chiqdi. Hovlining bir chetida quruq shoh-shabba uyilib yotar edi. Mirzo Ulug'bek ichkarida kuymanib yurgan xojani chaqirdi. Qani xojam, haj yo'lida zahmat chekmoq savob bo'lur. Gulxan yoqib isinaylik. Ular uyga bir quchoq quruq shoh-shabba olib kirib, tancha o'rniga gulxan yoqishdi. Quruq butalar guvullab yonib, xonaga sal fayz kirganday bo'ldi. Namozkor payti yaqinlashmoqda edi. Mirzo Ulug'bek tahorat olgani turdi-yu, hovli eshigi sharaqlab ochilganini eshitib, seskanib ketdi. Zum o'tmay, uy eshigi ham sharaqlab ochilib, ostonada egniga uzun qora chakmon, boshiga katta qora telpak kiygan, yag'rindor bir odam paydo bo'ldi. Gulxan shulasida uning burni puchuq tund yuzi, qora telpakli katta boshi qora quzg'unday vahimali ko'rindi. Mirzo Ulug'bek uni qayerdadir uchratgan edi. Said Abbos. Mirzo Ulug'bek uni tanib o'rnidan sakrab turdi. U bor kuchini yig'ib Abbosning ko'ksiga zarb bilan mush urdi. Lekin Said Abbos tebranib ketsa ham o'zini tutib Mirzo Ulug'bekning yoqasidan g'ib bo'g'di. Shu payt eshik yana sharaqlab ochilib, uyga Mo'g'ul bashara suvori otilib kirdi-da, a'lo hazratlariga tashlandi. Xoja qayda? Bu ma'lumlarning muddaosi ne? Mirzo Ulug'bekning ko'zi yarim qorong'i xonaning burchagiga tiqilib olgan xojaga tushdi. Xoja boshini chakmoniga burkab, g'ujanak bo'lib yotar, bo'layotgan olishuvga qaramas edi. Said Abbos bilan Mo'g'ul bashara suvori Mirzo Ulug'bekning qo'llarini orqasiga qayirib, hovliga sudrab chiqishdi. Poymol bo'lgan g'urur va haqorat tuyg'usidan larzaga tushgan Mirzo Ulug'bek lablarini tishlab ingrab yubordi. Yo parvardigori olam, xuddi qurbonlik qo'yday sudraydilar. Qaysi yoziqlarim uchun bu nadomat, bu xo'rlik? Qayda sen o'g'lim Ali? Ali qushchini eslashi bilan ko'ziga yana yosh keldi. Attang, boya nechun uni orqaga qaytardi? Bu nobakor shahzodaning qo'l ostidan chiqquncha birga bo'l desa bo'lmasmidi? Mirzo Ulug'bek yaqinlashayotgan oyoq tovushini eshitib ko'zini ochdi. Ko'zini ochdi-yu, tubsiz osmon qarida. Tez uchib o'tayotgan qora bulutlar orasida milt-milt yongan yulduzlarni ko'rdi. Miyasida nimadir yarq etib, keng dashdi. Bobosining qarorgohida o'tgan iliq bir oqshom esiga tushdi. Ko'z oldiga tepasi ochiq ipak chodir yonida boshini silab o'tirgan momosi Saroy Mulk xonim keldi. Momosining qo'sh-qo'sh oltin uzuk taqilgan oppoq nozik barmoqlari, qush parlariday mayin, qulog'i ostida yangragan ovozi ariq jildirashiday yoqimli edi. Uyqun kelmasa, yulduzlarni tomosha qilgaysan, qulonim. Yulduzlar osmonda uchib yurgan Xudoning farishtalaridir. Farishtalar mehribon bo'ladir. Uyqun kelmasa, yulduzlarga qaraysan, toychog'im. Mirzo Ulug'bek o'pkasi to'lib kalima keltira boshladi. Lekin ko'z yoshi aralash tepasiga kelib to'xtagan Said Abbosning qora quzg'un vajohatini, boshi uzra ko'targan qilichini ko'rdi. Ko'rdi-yu, ijirg'anib ko'zlarini yumarkan, "Alvido Ali, umidim yolg'iz sendan. Ilohim, mening boshimga tushgan bu savdolar sening boshingga tushmagay. Yo Rab, yozug'im nedir manim?" deb pichirladi. Mavlono Muhiddin qandaydir noxush o'ylardan ko'ngli g'ash bo'lib, xuftondan keyin to'shak yozdirib yotib qolgan edi. Bir mahal mehmonxonaning eshigi qattiq taqilladi. Mavlono apil-tapil o'rnidan turib, shamdondagi shamni yoqdi va yana yopirilib kelgan sovuq tuyg'ulardan yuragini hovuchlab eshikni ochdi. Bu safarda otasi Salohiddin zargar turardi.
qo'lida sham, boshida duxoba duppi ustidan o'ralgan oppoq salla, ignida ma'rakalarda kiyadigan zarboftun. Salohiddin zargar qayoqqadir ketayotganga o'xshardi. U qo'lidagi shamni puf deb o'chirib, mehmonxonaga kirdi. O'g'liga eshikni yop deb imo qildi-da, to'rga o'tdi. Lekin o'tirmay o'g'lini kutib turdi. Eshikning zulfunchasini solib, o'g'irilib qaragan Mavlona Muhiddin otasining sovuq nigohiga ko'zi tushib, eti uvushib ketdi. Suyukli ustoding Muhammad Tarag'ay ibn Shohruh Mirzo Ulug'bek olamdan o'tibdi. Mavlononing qo'lidagi kumush shamdon uchib ketib, ipak gilamga tushdi. Salohiddin zargar yugurib borib shamni oldi va ko'zlari yonib o'g'liga qaradi. "Qachon?" dedi Mavlona Muhiddin shivirlab. "Shu bugun. Boshi tanasidan judo qilinib tur. Kim judo qiladi? Kim bo'lar edi?" Salohiddin zargar zaharxanda bilan kuldi. O'z pushti kamaridan bo'lgan zurriyoti Shahzoda Abdullatov. "Yo Rab, endi qirg'in boshlanur," dedi Salohiddin zargar. O'g'lining vahimali shivirlashiga e'tibor bermay. "Ustozingning barcha xeyshu aqrabolari, do'sti shogirdlari Shahzodaning qahriga yo'liqadur. Ta'qib ostida qoladur. Nechun? Nechun?" Salohiddin zargar kalaka qilganday ishshaydi. "Shunga ham aqlingiz yetmaydimi? Hamma davr hamma zamonda shunday bo'lgan o'g'lim. Eski tun yangi xo'jayinga to'g'ri kelmaydir. Ko'plar qirg'inga uchraydir. Ko'plar rahmatlik Mirzo Ulug'bek yangliq kallasidan judo bo'ladir." Mavlona Muhiddin qizlarnikiday serkiprik ko'zlarini yumib, lablarini pichirlatib, yuziga fotiha tortdi. U oyog'ida zo'rg'a turar, agar yonida darg'azab otasi bo'lmasa, hozir yiqilib tushar edi. Salohiddin zargar buni payqadi chamasi sal yumshab, "Haq taolaga shukr kim, buni bilganday Nizomiddin xomush hazratlariga pirim deb qo'l bergan ekan men," dedi. "Sening takabbur shohinga inonib o'ltira berganda, bilmam, holimiz ne kechar ekan. Men pirim huzuriga ketdim. Hazratim seni ham chaqirtiradilar. Borasen. Beay parvardigor, gunohimni af etgaysiz deb oyog'iga yiqilasen. Shayton yo'ldan ozdirganini aytib yig'laysen. So'zim ayonmi? Nechun gungday bezrayib turibsen? Ayon vali ne'mat. Foniy dunyo yumushlaridan yuz o'girganimga ko'p bo'lgan, va lekin buni aytmoqqa takabbur shohdan qo'rqar edim dersan. Vali ne'mat, jannat makon ustoddan ko'p yaxshilik ko'rgan edik. Yaxshiliklar ko'rgan bo'lsang, so'zla. Masjidi jomining minbariga chiqib jar sol." Qaltiroq bosgan Salohiddin zargar xuddi o'g'lini uradiganday mushtlarini tugib uning yoniga keldi. "Yaxshilik emish. Ulardan ko'rgan jabru jafo yodingdan ko'tarildimi? Suyukli o'g'li do'zaxiy Abdulaziz ne qildi? Allohdan tilab olgan qizing Xurshida, ko'zimning nuri, guluzorim g'unchasi ne bo'ldi?" Mavlona Muhiddin ko'zini otasining cho'g'day yongan ko'zlaridan olib qochdi. Oqarib ketgan lablarini zo'rg'a qimirlatib, "Ustod Shahzodaning bu ma'shum qilmishidan bexabar bo'lgan," dedi. "Bexabar emish." Salohiddin zargar g'alati hihihlab kuldi. "Borakallo, senday koinot sirlarini bilgan allomai munajjimga. Alloma emas, besavod avom sendan yaxshidir. Bilib qo'y, hey muallimul avval arastu. Erta bir kun qirg'in bo'lganda hammadan burun sening boshing ketadir. Hamma allomalar orasida birinchi bo'lib sening kallang qilishdan o'tadir. Sening uyingga o't qo'yiladir. Sening." Salohiddin zargar o'g'lining musht yegan odamday chayqalib ketganini ko'rib, birdan hushyor tortdi. Uni qo'ltiqlab olib, darcha oldidagi kursiga o'tkazdi. Tokchadagi choynakdan choy quyib, qo'liga tutdi. Mavlona Muhiddin tishlari piyolaga shaq-shaq tegib, bir ikki ho'plam choy ichdi. Salohiddin zargar o'g'liga tikilganicha uning tepasida bir lahza turdi. So'ng shaxtidan tushib, "Af et o'g'lim," dedi ohista. "Men qattiq so'zlasam, sening taqdiringni, xonadonimizning taqdirini o'ylab so'zlayman. Xonadonimiz tepasida qora bulutlar aylanib yuribdi. Biz Amir Temur, Alloh taolo ularga bog'i rizvonni makon qilg'ay. Amir Temur avlodidan yaxshilik ko'rgan bo'lsak, yomonlik ham ko'rdik. Va lekin Shahzoda Abdullatov ustodingning shogirdlarini qidirganda hammadan burun bizga ishora qiladigan g'animlar bordir, bolam. Sen sabiylik yoshidan chiqqansen. Buni anglamog'ing kerak, o'g'lim.
Mavlona Muhiddindan sas chiqmadi. U boshini osiltirganicha bir nuqtaga tikilib o'tirar, yolg'iz shamning zaif shulasida uning so'nik yuzi murdaday jonsiz va allaqanday qo'rqinchli tuyulardi. Salohiddin zargar qovog'ini solib, "Pirim huzuriga ketdim," dedi. "Chaqirtirsa borarsen, boyagi so'zlarimni aytarsen. Bilib qo'y, boshqa chora yo'qdir, bolam." U bir-bir bosib xonadan chiqdi. Otasi chiqishi bilan Mavlona holsizlanib to'shakka cho'zildi, lekin uxlay olmadi. Ko'zini yumsa, nigohi oldiga qilichdan qochib, boshini qo'llari orasiga yashirgan ustod kelar, tanasidan ajralib, qon aralash tuproqda yumalab yotgan kallasi xayolidan chiqmas, yuragi o'ynab, o'rnidan turib ketardi. U tong otguncha o'zi bilan o'zi olishib chiqdi. Shuning uchunmi, boshqami, ish qilib Subhidam Salohiddin zargar aytgandek, Hazrat Nizomiddin xomushdan odam kelganida Mavlona Muhiddin hatto biroz yengil tortdi.